15-чи трек. Майор Алиев үйді атыгі 3 саат кені болды. Ғырашырада яны елге түшді. Үйінің тенчіліге балалар қатынның сауығыны көріп, көңілі қатыр жем тартты. 2 күн үзліксіз дүркенті 100 берген вақыларына шүкір мұлақаза қылар екен, оның кетігі шүкерлер қам, қабар беріп тұрып, көкнарыны орып олгерлер қам, шу машқұр райсының қол астыдағы адамлар екелігіні аңылап кетті. Бұның үчін кәтті ақыл талап қылынмасты, лекен шүніш башқа, гуман, тақмиллер, хатта анық бір іспатке еге болыш башқа. Тешебай Султанов тек адамны қолге түшіріш башқа. Амма Алиев үчін бір нәрсе қараңғы еді. Тешебай Султанов тепадегілерінің қайсы біріге алақадар адам екен. Я у үсті шахматчыдек 8-9-ті елінің алдыннан ойлап, қарындашлығыны яшырып келе атырма. Афтыдан шындай. Оның қазірге ақывалыда у істеген адамыге ярдам қолыны чөзіші мүмкін. Үнге ісі хеч кімден хеч нәрсі керек емес. Қарадарының 100 кило янчілгені 10 миллион доллар тұргенден кейін у қандай ярдамге мұқтач болышы мүмкін. Таңгі мұздай хавадан шыларыны ойла барар екен, Алиев Тешебай Султановке оқшыгерлерінің бар-бір дәвру өткерлігі шонарды. Кәмбағалының наныңе көз алайтырген адамдан бәрекі кетеді. Бұ әлбәтті кекселерінің гәпі. Алиев бұны өзіче түшінді. Қайсы бір адамны ел құрмат қылыш орныге ұндан қорқы башлар екен, тамам, оша адамның іші үрішмай қала береді. Тешебай Султановтан көпчілік қорқышыны Алиев вилоят жинойи қидырув бўлимида ишлаб юрган пайтлардаёк англаган эди. Лекин пул, давлат, амал халавери Султановни отдан туширмайди. Аммо туширадиган сабаб топилса, халқ унга ачинмайди, ёнини ҳам олмайди. Ана шу сабабни топиш Алиевнинг бурчи эди. Алиев зангори жигули эгаси орқали анча масалалар ачылып кетиши мумкин деп ҳисоблар эди. Шунинг учун уччала манзилини айланып чиқиш, машина қайердалигини аниқлаш ҳозир эрталабнинг ўзидаёк зарур дея ҳисобланарди. Меҳмонхонага келиши билан уни аллақачон оёққа туриб, ноништа қилиб улгурган Исмоилов кутиб олди. Азим Турсунов ҳам етиб келди. Uning rejasi bo'yicha avval Isroil Mamatovnikiga, keyin boshliqlarnikiga borish kerak edi. Chunki taxmin qilinayotgan mashina ana shu Isroil Mamatovniki bo'lsa kerak. 2 marta qamalib chiqqan, 1 marta odam o'ldirishda ayblangan, lekin to'liq oqlangan edi. Xo'jalikda ekspeditor bo'lib ishlaydi. Shifokor xo'jaligining tarkibi boshqalarnikiga o'xshamaydi. Bu xo'jalikda mahsulotning turlari ko'p. Yelki xo'jaliklarda ham shunday. Ularni yig'ishtirish, sotish, o'rniga xo'jalikka kerakli mol olib kelish uchun Teshaboy aka Sultonov ekspeditorlar ishini joriy etgan. Kamida 20 ta ekspeditor bor xo'jalikda. Hammasi yosh epchil yigitlar. Deyarli hammasiga rais mashina olib bergan. Isroil Mamatov, Zokir Sotboldiyev bilan birga ishlaydi. Шунинг учун Исроилнинг машинасини кўпинча Зокир ҳам ҳайдаб юрарди. Зарур бўлса, уникига ҳам кириб чиқса бўлади. Манзилини Турсунов ҳар ихтимолга қарши суриштириб олди, лекин унинг назарида бунга заруриyat йўқ. Умуман Турсунов бу йигитларни яхши билади. Улар Тешебой аканинг ишончли одамлари. Тешебой ака унча-мунча одамни ишга олавермас эди. Алиев Азим Турсунов фикрига қўшилди. Худди Турсуновдек у ҳам йигитларнинг айбдор эмасликларига умидвор. Тешебой ака чиндан ҳам ёмон одамларни ишга олмайди. У Турсуновга шундай деди. Аммо вақтни ўтказмасдан зудлик билан уччала хонадонга бориб келишликни лозим топди. Турсунов у билан гапи бир жойдан чиққанлигига хурсанд бўлди. Uning nevasiga o'tirib, endi ketmoqchi bo'lib turishganda, qarshilarda Teshaboy akaning oq Volgasi paydo bo'ldi. Nevaning tumshug'iga tegay deb to'xtadi. Teshaboy aka mashinadan tushar ekan, Alifga yumshoq qo'lini uzatdi.
Kecha shu yerda tunashlaringni bilganimda kelib boqqa olib ketardim. Azimboy, mehmonlaringizni shu yerga qo'yib ketgani uyalmadingizmi? Yo, Melisaning bog'i yo'qmi? Tursunov nimadir demoqchi bo'ldi, ammo duduqlanib qoldi. Aliyev uni xijolatdan chiqardi. Ay bizda, qolish niyatimiz yo'q edi. Men tunda shaharga tushib chiqdim. Baribir unga quloq solma Teshiboy aka. Bu joy bozor o'chargi kelganlarga atalgan. Sizlarga yarashmaydi, uyat bo'ladi. Endi gap bunday. Bilaman. Xayrli ish bilan yuribsizlar. Yaramaslarni topmasalaring, el oldida uyatli bo'lib qolamiz. Topishlaringga aminman. Kunduzi demayman, lekin oqshomda sizlarni kutaman. Sobirjon olib ketadi. Azimboy uka, hushyor bo'l. Oqshomgacha ish bitsin, mehmonlar dam olishsin jindek. Xo'p bo'ladi. Tursunov harbiychasiga javob berdi. Rais mashinasiga epchilik bilan o'tirib, qo'lini silkitdi. Ikki xonadondagi zangori Jigulini Aliyev ko'rishi bilanoq hisobdan chiqardi. Bittasi 20 kundan beri akkumulyator o'tirib qolganligi uchun uydan chiqmagan. Ikkinchisining esa oldingi o'ng g'ildiragi qishayib yotardi. Isroilov Mamatov uyda yo'q ekan. Xotini uning azonda bozorga ketganligini aytdi. Zokir Sotboldiyev telefon qilibdi. Mashina 3 kundan beri Zokirlarnikida ekan. Aliyev Ismoilovga qaradi. O'ktam Qo'chqorovich uning nima demoqchi bo'lganligini darrov fahmladi va ko'chaga chiqib ketdi. Aliyevning haydovchisi har ehtimolga qarshi Nivaning orqasida Volgani haydab kelgan edi. Ismoilov shu zahoda u bilan bozorga jo'nadi. Aliyev nimadir tayyorlanganligini, ularning harakatida qandaydir bir sir borligini payqadi. Saharlab bozorda nima qiladi? Ketdik dedi u birdan va otilib ko'chaga chiqdi. Tursunovni kutib o'tirmasdan mashinaga o'tirdi. Sotboldiyevnikiga boramiz. Bo'la qolinglar. Tursunov mashinaga chiqishi bilan haydovchi gazni bosdi. Ammo Zokir Sotboldiyevning uyi qulf edi. Darvoza tirqishidan mashina ko'rinmas edi. Kirish kerak, buyurdi Aliyev. Tursunovning haydovchisi yosh epchil yigit ekan. Mashinani darvozaga olib kelib tomiga chiqdi-da, darvozadan oshib tushdi. Ular ichkariga kirishganda, Aliyevning ko'ziga tashlangan birinchi narsa uyning hovlining o'rtasigacha cho'zilib ketgan qon tomchilari bo'ldi. Mashina izi hovlining o'rtasigacha borgan edi. Bir narsa bo'libdi, xayoldan o'tkazdi Aliyev. Yo ular bir-birlari bilan urushgan, yo ular bilan kimdir urushgan. Kim bo'lishi mumkin? Aliyev uylarni kuzata boshladi. Bitta derazadagi parda yo'q. Ichkariga kirganda ichkilik, tamaki va yana allaqandaydir hidlar dimoq urlardi. Xona bo'm-bo'sh. Tokchalarda turli xil idish-tovoqlar, taxmondagi ko'rpa-ko'rpachalardan bo'lak hech vaqo ko'rinmas edi. To'rda taxmonning etagida ikki qavat beqasam ko'rpacha to'shalgan. Ustidagi yostiq g'ijimlanib qolgan. Kimdir yotgan bo'lsa kerak. Aliyev yaqinroq borib, yostiqni oyog'i bilan surdi. Nimadir ko'rpacha ustida yaltirab ko'rindi. Engashib oldi. Ov pichog'i ekan. Aliyev ehtiyotkorlik bilan uni ikki chetidan ushlab, tokchaga qo'ydi-da, yonidan dasturmolini chiqarib o'rab oldi. Ular hamma xonalar, hujralarni sinchiklab qarab chiqishdi. Ko'zga ilinadigan boshqa hech narsa ko'rinmadi. Zokir Sotboldiyevning uyi qishda huvullab turadigan katta yo'l yoqasidagi choyxonalarni eslatardi. Hamma yoqda yog' yuqi idishlar, singan qoshiq, belidan qiyilib chiriy boshlagan otash kurak. Bunday pichoq kalla kesar va qimorbozlarda bo'lmasdi. Ular o'zbekcha pichoqni afzal ko'rishadi. Buni etik qo'nji yo shimining ichidan kamarga bog'lab olib yurib bo'lmaydi. Bu qo'pol. O'zbekcha pichoq qini bilan ham yeng ichida bilinib turaveradi. Ayniqsa isfraniki. Uchi ham uncha qayrilmagan bo'ladi. Bir oz xanjarga o'xshab ketadi. Kim olib keldi ekan bu pichoqni?
O'zbekcha pichoqni pastdan tepaga urish qulay bo'lsa, bu pichoqni tepadan pastga urish oson. Ayniqsa bo'riga, to'ng'izga shunday tashlanadi odam. Alifning mashinasi qaytib keldi. Haydovchi Ismoilovning xo'jalik idorasida qolganligini aytdi. Keyin bir oz iymanib turib, xunuk xabarni e'lon qildi. Chilonzor bilan Muqimiy ko'chalari bir-birini kesib o'tgan chorog'ida leytenant Xodiyevni mashina urib ketibdi. Maz ekan. Orqasidagi pritsep elektrostunni ham ag'darib yuboribdi. Kapitan Rahmonov aytdi. Leytenant Xodiyevga Rayxonni himoya qilish topshirilgan edi. Tasodifmikan yo atayin uyushtirilgan falokatmikan? Aliyev bu orada boshqa qiladigan ishni yo'qligiga ishonch hosil qilgach, o'z mashinasiga o'tirib jo'nadi. Salimovlarniki esingdami? Haligi o'zini osgan qizning uyi, so'radi u haydovchidan. Hayda, o'sha yoqqa boramiz. Eshikni Zuhro ochdi. Qisqa vaqt ichida u ozib ko'zlari kirtayib qolgan edi. Aliyev salomlashib Abdullajonni so'radi. Zuhro ichkariga taklif qilmay javob berdi. Yo'qlar. Qayoqqa ketganlar? Juda zarur edilar menga. Bilmadim. Tursam uyda yo'qlar. Akam bilan birga anavi mashinadagi yigitlarni qidirib ketishgan bo'lishlari mumkin. Qaysi mashinadagi? Avval tushunmay so'radi Aliyev. Keyin esiga tushdi. Fatimani olib ketgan mashinani aytayapsizmi? Boshqa mashina egalarini bizga keragi yo'q. Zuhro orqasiga o'girildi-da molxona tomon yurib ketdi. Aliyev ichidan bir tutoqda, ammo o'zini bosib oldi. Bu qizda nima ayb? Boshiga kulfat tushsa-yu, hech kim unga quloq solmasa. Agar u bilmaganida, marhumaning ko'ylaklarini ko'rmaganida, opasi shaxsiy sabablar bilan o'zini osdi degan gap ham tarqalib ketardi. Shunday xulosaga militsiya, boshqa idoralar ham kelishardi. Hali ham shunday xulosa chiqarishdi. Lekin sud meditsina ekspertizasiga tushgan ko'ylak undagi izlar bo'yicha hali aniq bir natija bo'lmasa ham, ko'ylak egasiga xuruj qilinganligi, uning nomusiga tegilganligi shubha ostiga olib bo'lmas edi. Nima qilish kerak? Aliyev ikkinchi muhim vazifani o'zi uchun belgilab oldi. Zudlik bilan Abdulla Salimov va uning o'g'lini qidirtirib topish kerak. Xoy-nahoy ov pichoq shularniki. Agar shunday bo'lsa, bezorlar aniq Zangori Jiguli egasi bilan uning sheriklari bo'lib chiqadi. Ular bilan ota-bola olishgan. Qon ularniki. Ha, zudlik bilan ularni topish kerak. Aliyev mashinaga o'tirishi bilan telefon jiringladi. Aliyev, Qodir aka, bu men, O'ktamman. Bozorda qidirayotgan odamlarimiz yo'q. Ular bozorga kirishmagan, shaharga ketgan bo'lsa kerak. Men shahar avto inspeksiyasiga telefon qildim. Ular hali Toshkentga yetib bormagan. Tutishni buyurdim. Qodir aka, Lutfullani eshitdingizmi? Hali o'ziga kelmadi, ammo yurak urishi joyiga tushyapti. Alijon Hasanovich mas bilan shug'ullanyaptilar. O'ktam, Mahkamovni bir yoqqa chaqir. Bir soat ichida yetib kelsin. Uyimga telefon qil. Uchchalovi ham uydan chiqishmasin. Agar institutga ketib qolishgan bo'lsa, ilojini top, uyga qaytarsin. Keyin xabar qilasan. Fatimaning soati o'sha toifadan ekanmi? Rahmonov aytmadimi? Kechirasiz, xayolimdan ko'tarildi. Alijon aka aytdilar, xuddi shunday qimmatbaho soat. Kim yo'g'on tepaga mendan oldin borsa, berib yuboraman dedilar. Soat tushgacha qo'lingizda bo'ladi. Yana bir topshiriq. O'qituvchi bilan o'g'li uyda yo'q. Fatimani zo'rlaganlardan o'zlaricha o'ch olamiz deb azonda uydan chiqib ketishgan. Hamma yoqqa xabar berish kerak. Yana bir qotillik o'lim yuz bermasin. Sabrjon akangga ayt, hamma yoqni ag'dar to'ntar qilib bo'lsa-da ularni topsin. Tushundim. Agar gapingiz tugagan bo'lsa, men tanishmoqchi bo'lgan odam shu yoqqa kelyapti. Kutib olaman. Mayli, ruxsat. Aliyev trubkani qo'yib qo'ydi. Tuman militsiyasiga hayda. U suyanchiqqa og'irligini tashlab ko'zlarini yumdi. Egasi ming poylasin o'g'ri bir poylasin deganlari shu bo'lsa kerak. Yog'ontepa voqealari nimadan boshlandi-yu qanday fojialarga olib keldi? Yo Alijon haqmidi? Bu ishdan qaytish kerak deganda, nahotki boshqa militsiya ofitserlari ularning aytganiga rozi bo'ladi.
Nahotki bitta u shunday haqiqatparvar bo'lsa, mutlaqo aqlga to'g'ri kelmagan gap. Boshqalarni ular kam bilishadi. Aliyev otning qashqasidek ularga ma'lum. Viloyatda kooperativ dachalar qurish bahonasida davlatdan, korxonalardan, dachalarning bo'lajak egalaridan qancha-qancha pul o'marib, yeb yurgan muttaham quruvchilar ichini u ochganda butun respublika bilgan edi. Toshkentdagi pivo zavodi, xalq xo'jaligi institutidagi qallobliklar ham ochiq sud shaklida ko'rilganda uning xizmatlari bir necha bor tilga olinganda. Bu ishlar albatta ularga ma'lum. Shuning uchun ham Aliyevdan qutulsak, u yog'i birga bo'lar deb o'ylayotgan bo'lishlari mumkin. Chuchuvanani xom sanashibdi. Aliyevning bir boshlagan ishini chala tashlab ketadigan odati yo'q. U oxirgacha kurashadi. Zuhraning har qanday erkakni yer bilan bitta qiladigan achchiq qarashlarini u unuta olmadi. Hech kim oldida bo'lmasa ham, shu qizcha oldida o'zining, faqat o'zining emas, butun militsiyaning nimaga qodirligini ko'rsatish kerak. Hozircha albatta ular hech narsa aniqlashgani, tayinli bir qarorga kelishgani yo'q. Hozircha chetdan qaraganda bir-biriga bog'lanmagan bir nechta voqealar sodir bo'lgan. Agar serjantning o'limini ko'knor masalasiga aloqador deilsa, katta xatoga yo'l qo'yilgan bo'lmaydi. Balki bugun erta Ismoilov bu masalaning tagiga yetar. Ikkinchi o'limni qanday qilib shu masalaga bog'lash kerak? Aliyev dilida 2-3 kundan beri bu ko'knorning ham bir uchi deb faraz qilyapti. Lekin bu faqat faraz. Maktabni kumush medal bilan bitirgan, xayoliy, keyingi 2 yil ichida asosan o'qish bilan band bo'lgan qizning ko'knoriga, ko'knori furushlarga qanday aloqasi bo'lishi mumkin? Soat orqalimi? Brilliant ko'zli qimmatbaho soatmi? Lekin soatning bunday qimmatbaholigini u bilmagan-ku. Bu endi isbot talab qilmaydi. Balki soat avans tariqasida hadya qilingandir. Kim sovg'a qilganligi ma'lum bo'lmasa ham, idoradagi ziyofatda yo undan keyin taqdim etilgan raisdan bo'lak odam bunday sovg'a qilmaydi. Bu kechqurunga borib aniq bo'ladi. Ozgina sabr qilish kerak. Serjantning o'limi bo'yicha bitta fikr bor. Ismoilov bilan maslahatlashadi. Unga ham ma'qul bo'lsa, Rahmonovni chaqirib, shu rejani amalga oshirishadi. Aliyev shu qarorga kelib, bugungi mo'ljallangan ishlarini bir-bir hisoblay boshladi. Kechqurun rais bilan bo'ladi. U bilan gaplashadigan gaplarning ochig'i ham bor, aylantirib surishtirib oladiganlari ham bor. Ochiq gaplar ko'knori, uning qayerdaligi, Fatimaga qilingan qimmatbaho sovg'a. Aliyev qancha o'ylamasin va raisning obro'yi, xizmatlaridan andisha qilmasin, sovg'aning egasi u ekanligiga ishonchi komil edi. Rais bunday qimmatbaho sovg'atni Shohidaga ham bergan edi. Lekin bu yerda Aliyev rais orqali emas, boshqa yo'llar bilan Shohidaning yo'qolish sabablarini aniqlash kerak. Uning nazarida Shohida sovg'aning qiymatini bilgan, bilmaganida onasi ham, eri ham xabardor bo'lishardi. Ular uchun bu soatni boshqa oddiy soatlardan farqi bo'lmagan. Shohida shuni istagan. Lekin nima uchun? Onasi eridan yashiradigan qaysi siri bo'lgan ekan? Aftidan bu sir rais ikkalovining o'rtasida bo'lgan. Rais bilan ochiqroq gaplashib olinadigan masalalar shular edi. Serjant haqida o'zi gap ochsa gapiradi. Qotil bugun erta qo'lga tushishini aytadi. Lekin bizga qotilni tutishdan ham muhim ish bor deydi u. Kim unga buyurgan? Biz qotilning serjantda shaxsiy g'arazi yo'qligini aniqladik. Aliyevning shu gapidan keyin rais o'zini qanday tutar ekan? Aliyevning serjant masalasida ham hali hech kimga maslahat solmagan taxminlari bor edi. Serjant Ismatov tog'dan o'rib tushilgan ko'knori qayerdaligini topgan, soddalik qilib rahbarlardan biriga aytib qo'ygan. Ularning kimligini Aliyev hozir aytishi qiyin. Tursunov ham bo'lishi mumkin, Sidiqov ham, hozirgi tuman kengash raisi Usmonov ham bo'lishi mumkin, Teshaboy akaning o'zi ham bo'lishi mumkin. Shulardan biri keyin uni yo'q qilishni uzun qo'lga topshirgan. Boshqa yana qanday sabab bo'lishi mumkin uning o'ldirilishiga? Bordir boshqa sabab. Lekin hayotrog'i
ishonchlirog'i mana shular. Militsiya idorasiga yaqin qolishganda kommutator uni Toshkent bilan ulab berdi. Rahmonovman. Qodir Aliyevich. Lutfullaning ahvoli og'ir. Ruxsat bersangiz men qolsam. Mast tutildi. Namanganniki ekan. Ammo haydovchi yangi. Kostromadan kelgan. Tekshirishyapti. Bitta xadigim bor. U shaharni bilmaydi. Olib kelib ko'rsatishgan. Yaramaslar qanchiga uni yollashgan ekan. Eshitdingizmi? Odam o'ldirish 50 mingdan 30 ga tushibdi. Sizning ko'k norf urushlaringizga bu pisti pochog'i bo'lsa kerak. Qolaqol, soatchi, soat masalasi nima bo'ldi? Berib yubordim. O'ktam Qo'chqorovich beradi sizga. Yana nima gap? Qodir Aliyevich, meni bugun bir joyga konsertga taklif qilishdi. Shu yerga bormoqchiman. Qayerga ekan? Taqsim nomli klub. Klubga katta pul to'lab a'zo bo'linadi. Aytishlaricha, ba'zi taomlar to'g'ri Koreyadan keltirilarmish. O'tgan kuni shu klubning rahbarlari siz tomonda mehmon bo'lib kelishgan. Mas haydovchisi shu klubga mol olib kelgan. Nima? 3 tonna guruch. Mol bizda. Ammo meni taklif qilayotganlar buni bilishmaydi. Mayli, ehtiyot bo'l. Kelishdik. Aliyev Taqsim klubi haqida qayerdadir eshitgan edi. Lekin qancha o'ylamasin eslolmadi. Idoraga yetishganda esiga tushdi. Farg'onadan 100 kishi shu Taqsim klubi orqali Janubiy Koreyaga borib kelishgan edi. Moskvadan tanish bir yozuvchi telefon qilib, shu guruhga bir odamni, xotinning doktorini qo'shib berishni iltimos qilganda, uyda, xonasida shu klubning shahodatnomasi, qandaydir shov-shu qog'ozlari ham adashmasa bo'lish kerakligini esladi. O'sha vrach qaytib kelgandan so'ng idoraga emas, uyiga kirib, Koreyada ishlab chiqarilgan simsiz telefon sovg'a qilib ketgan edi. Uyda uning adresi ham bo'lishi kerak. Qiziq, shu Taqsimning rahbarlari Teshaboy akaning mehmonlari bo'lib chiqib tursa, bu ajoyib yangilik. Ularning tashrifi tagida nima gap yotgan bo'lishi mumkin? Aliyev mashinadan tushgandayoq birinchi bo'lib tajang holdagi Ismoilovga ko'zi tushdi. Avtodan leytenant uni oshiqib kutar edi. Tushishi bilan oldiga keldi. Kechirasiz o'rtoq mayor, sizni general Jalilov axtaryapti. Hatto mashina buyurmoqchi ham bo'ldi sizni olib ketgani. O'zlari telefon qiladilar, agar lozim topsangiz boradilar dedim. Aliyev boshlig'ining axtarayotganligidan durust gap yo'qligini sezdi. Yo qo'shimcha bir topshiriq bo'ladi, yo natijani so'raydi. Lekin hozir qaysi natija haqida ayta oladi? Ichkariga kirishi bilan hamma o'zini chetga olib yo'l berdi. Hatto kotiba qiz ham telefon trubkasini tutqazdi-da, o'zi chiqib ketdi. Salom, o'rtoq general. Qaddini g'oz tutib javob qildi Aliyev. Eshitaman. Ha, siz aytgandek ikkita guruh tuzilgan. Ikkalovi sizning maslahatingizga binoan elni bezovta qilmasdan jinoyatchilarni aniqlash bilan band. Lekin afsus, hali biror bir natija yo'q. Nazarimizda 3 kun ichida iloji boricha olib chiqib ketish yo'lini qidirishadi. Biz hamma tomonni o'yladik. Xulosa shuki, ular bizni chalg'itib, dorni olib ketishpaydi. Shu maqsadda hech narsadan toyishmaydi. Men yana o'lim bo'lmasa edi degan xavotirdaman. O'zini osgan qizning otasi bilan akasi yo'qolgan. Xo'p, unaqa emas. Topshirig'ingizni oyoq osti qilib, boshqa ishlar bilan o'rlashib yurganimiz yo'q. Aytganingizdek, Teshaboy aka bilan bamaslahat ishlayapmiz. O'rtoq general, agar ruxsat etsangiz, har kuni kechqurun sizga shaxsan o'zim hisobot berib turaman. Rahmat, kelishdik. Aliyev yana bir necha daqiqa trubkaga quloq solib turdi-da, aloqa tamom uzilgach, joyiga qo'yib, Ismoilovga o'girildi. Sen uzun qo'lga har ehtimolga qarshi order oldirib qo'y. Kim biladi, balki bugun uni olishga to'g'ri kelar. Demak, reja shunday. Avji o'tirish qizigan paytda uzun qo'lni olib ketsin. Mahkamovga tushuntirib ayt. Raisning gaplariga angrayib, ikkilanmasin. Zarur bo'lsa, kishan solsin. Tushunarli, Qodir aka. Menga anavi Tursunovlaring yoqmay turibdi-da, qo'shimcha qildi Aliyev. Hushyor bo'l. Bir uyga o'tib kelish ham kerak. Qidirgan narsang ba'zan mutlaqo o'ylamagan joyingdan chiqadi. Tushunmadim, hayron bo'lib ko'zlarini pirpiratdi Ismoilov.
ana shu tushunmaganing uchun uyiga o'tib kel deyapman. Bo'ldi, qarshilik qilmasangiz tushlikni Azimxon bilan birga uning uyida qilsam, siz xoynoxoy Sobir akaning ixtiyorida bo'larsiz. Qarshiligim yo'q. Sobirjon Sidiqov Aliyevdan 5-6 yosh katta bo'lib, o'qituvchidan chiqqan xodim edi. Uning militsiyaga kelishi g'alati bo'lgan. Qaysi bir o'qituvchilar qurultoyda Ichki ishlar vazirligi bolalar tarbiyasi bilan shug'ullanmaydi. O'qituvchi bolaning maktabdagi yurish-turishiga javobgar. Ota-ona uyda qaraydi. Ko'chada bola bilan shug'ullanadigan odam yo'q degan gap ko'tarilgan edi. Surishtirsa, bu gapni andijonlik o'qituvchi Sobirjon Sidiqov ko'taribdi. Birikta zaharxanda gaplar ham qilibdi militsiya shaniga. Shunda Ichki ishlar vaziri Ma'ruf vazir bilan gaplashib, shu o'qituvchini militsiyaga jo'natishni iltimos qilibdi. Sidiqovning qarshiligiga qaramay, mutlaqo u kutmagan ishga Andijon shahar militsiya boshqarmasiga boshliq o'rinbosari qilib tayinlashgandi. Shundan beri 10 yil o'tdi. Sidiqov militsiya ishiga ko'nikib ketdi. Uni majbur qilib ishga olgan vazir allaqachon ishdan bo'shatib yuborildi. Ish bilmaslikda, qoniqarsiz, bexavfsizlik ishlaganlikda ayblandi. Militsiyaning hamma o'qishlarini o'qib chiqqan, kursantlikdan polkovnik, keyinchalik general darajasiga ko'tarilgan militsiyadan boshqa ishda ishlamaydigan odam ishdan bo'shatilgandan so'ng bir oy ham o'tmay infarkt bo'lib o'lib ketdi. Militsiyaning yaqinda yurmagan, bitta tanqidiy mulohazasi uchun majbur qilib militsiyaga ishga jo'natilgan Sidiqov esa tajribali militsiya ofitseriga aylandi. Hozir yangi vazirning tavsiyasi bilan viloyat militsiyasining boshlig'i qilib tayinlangan edi. Albatta, unvoni ham shunga yarasha oshadi. Yaqin kunlarda podpolkovnik, yil o'tmay polkovnik bo'ladi. O'sha topilgan ko'knori maydonlari yo'qolgan ko'knori uning ishi aslida. Birinchi galda u qayg'urish kerak. Yo'q, u juda ustalik bilan o'zini chetga oldi. Hamma tashvishni shunday Aliyev odamlarning ustiga tashlab qo'ydi.